Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Shoshqin soatda filmini taqdim etamiz. Birinchi kadrda biz maktab o'qituvchisi sinf derazasini ochib, hech qanday sababsiz pastga sakraganligini ko'ramiz. O'quvchilar vahimaga tushib yerga qarashganda odam qimirlamaydi. Keyin biz boshqa maktab o'qituvchisi 40 yoshli Per Hoffmanni ko'ramiz. U o'sha maktabga o'qituvchi sifatida yuboriladi. Direktorning aytishicha, sodir bo'lgan voqea tufayli barcha hamkasblari shokka tushgan va oldingi o'qituvchi tarbiyali sinf o'qituvchilarini o'qitgan. Direktor Perga dars jadvalini beradi va darsga borishini aytadi. Per avvalo hamkasblari bilan uchrashadi. Keyin birinchi darsga kiradi. Sinf kichik, atiga 12 kishi edi. Per sinf sardori Apollinga anketalarni tarqatishini aytadi. Dmitriy ismli bir o'quvchi Perdan eski sinf rahbari komadan chiqadimi deb so'raydi. Per bu savolga javob bermaydi. Ish kunidan so'ng u uyga qaytib keladi va do'sti Viktor bilan yangi maktabdagi g'alati voqealarni o'rtoqlashadi. Uning bo'lajak kasbga oid so'rovnomasining 8-savoliga o'quvchilar kassir, xizmatchi va usta bo'lishini xohlashlarini yozgan edilar va bu ularning mintaqasida eng yaxshi reytingga ega ekanligini bildiradi. Viktorning qiz do'sti qo'ng'iroq qiladi va u ketadi. Ertasi kuni o'quvchilar Per uchun qog'oz varaqalariga ismlarini yozishadi. Bolalar yangi o'qituvchisi ularning ilg'or dasturini bajara oladimi yoki yo'qligi bilan qiziqadilar. Per o'quvchilarni tashvishlanishiga hojat yo'q ekanligiga ishontiradi va dars o'tadi. Keyin Polin o'qituvchisiga sinf uzoq vaqtdan beri bunday vazifalarni bajarmaganliklarini, chunki ular dasturdan ancha oldinda ekanligini aytadi. Dars oxirida Pier boshqa sinf o'quvchisining tarsak urganligini ko'radi. O'qituvchi buni aniqlamoqchi bo'ladi, lekin iqtidorli o'quvchilar undan aralashmasliklarini so'raydi. Chunki faqat sotsialistlar va kommunistlar mazlumlarga yordam beradi. Pier juda asabiylashadi va tanaffusda chekadi. Birdan uning diqqatini musiqa tortadi. Ma'lum bo'lishicha, bu o'quvchilar bitiruv uchun musiqiy nomerni mashq qilishyapti. Keyinchalik o'qituvchilar har bir o'quvchilarning qobiliyatini muhokama qiladilar. Unda Polin va Dmitriy ham ishtirok etadi. Per o'sha kungi shapaloq voqeasidan xavotir olganligini aytadi. Lekin Polin xavotirga o'rin yo'qligini, chunki bunday urushlar o'quvchilar orasida birinchi marta bo'lmayotganligini aytadi. Boshqa o'qituvchilar esa ulardan faqat mukammallikka intilishini xohlar edi. Keyinroq Polin va Dmitriy direktordan bitiruv ziyofatini bo'ladimi yo'qmi deb so'raydi. Lekin direktor sobiq o'qituvchisining baxtsiz hodisasi tufayli ziyofatni bekor qiladi. Lekin o'quvchilarni bu javob qoniqtirmaydi. Shu payt Polin o'qituvchisiga yerdagi sigaretni qoldig'ini olish kerakligini, chunki u 2 yil davomida chirib, atmosferaga zarar yetkazishini aytadi. Per uyda o'z dissertatsiyalari bilan mashg'ul bo'ladi va birdan telefon jiringlaydi, lekin unga hech kim javob bermaydi. Keyin o'ziga kelish uchun suzishga qaror qiladi. Yotishidan oldin yana qo'ng'iroq bo'ladi, lekin hech kim javob bermaydi. Ertasi kuni Briz darsga kelmaydi. Buni sababini hech kim bilmaydi. Tez orada boshqa o'qituvchi uni darsga ko'zi ko'kargan holida olib kiradi. Per buni kim qilganligini aniqlash uchun darsdan keyin Brizning yoniga shoshiladi. Lekin Briz o'qituvchidan unga g'amxo'rlik qilmasligini so'raydi. Per maktab direktori ham bunga uncha qiziqmaganligini ko'rib hayron bo'ladi. Velosiped haydash paytida Per o'zining g'alati o'quvchilarini ko'rib qoladi. Ba'zi o'smirlar minoraga ko'tarilishadi. Klara eng cho'qqiga turib, o'zini orqaga tashlaydi. Sinfdoshi uni bir qo'lida ushlab turadi. Ertasi kuni maktab signalizatsiyasi jiringlaydi. O'quvchilar Perga nima qilish kerakligini ko'rsatib berishadi. Darsdan keyin ular yana o'sha plyajda vaqt o'tkazishadi. Sinfdoshlar Davidni uradi, lekin u indamaydi. Qolganlari Per ularni kuzatib turayotganligini bilmay, telefonda suratga olishadi. Navbat Brizga edi. U sinfdoshlariga o'zini urishiga imkon berib, to'rt oyoqqa tiz cho'kadi. Hammasi tugagach, o'quvchilar aylana bo'lib, bir-birlarini qo'llarini ushlab turishadi
va tuproqqa nimanidir yashirib tarqalishadi. Pierre uni tekshirishga shoshiladi va bir quti diskni qazib oladi. U bitta diskni oladi va kechqurun sayyoradagi turli ifloslangan joylar tasvirlangan videoni tomosha qiladi. Keyingi yozuvda esa bir o'quvchi butun sinfning o'z joniga qasd qilishi haqida gapiradi. Pierre eshitgan va ko'rgan hamma narsasini hazm qilishga harakat qiladi. Ertalab maktabdagi oddiy o'quvchilar yana iqtidorli sinf yigitlariga qo'l ko'taradi. Maktabda ularni hech kim yoqtirmasdi, hatto bu janjalga ham olib keladi. Pierre tarbiyasizni direktorga olib bormoqchi bo'ladi, lekin yigit uni burnini sindiradi. Keyin bir hamkasbi Pierrega yarani davolashga yordam beradi. Steve uning tatirovkasini yoqtiradi va o'zini tatirovkasini ham unga ko'rsatadi. Pierre hech narsa sodir bo'lmagandek davo qiladi. Hamkasblari Pierrega juma kuni barga borishini taklif qiladi, lekin u muloyimlik bilan rad etadi. Tanaffusda g'azablangan o'quvchilar Pierdan nimaga bugun ertalab Davidni himoya qilganligini so'raydilar. O'smirlarga kibrni yo'qotib, kelajakka ko'proq nazar solishni maslahat beradi. Lekin bolalarning fikricha kelajak yo'q edi. Pierre yangi disk olish uchun o'sha plyajga qaytadi. Kechqurun Pollini uyiga sinfdoshlari keladi va eshik derazalarini berkitib, Davidni sumka yordamida nafas yo'llarini bo'g'ishga harakat qiladilar. Ularni Pierre kuzatayotgan edi. Keyinroq u do'sti Viktorga tashvishlarini aytib beradi. Shuningdek, aqldan ozgan o'smirlar o'zlarini dahshatli voqeaga tayyorlayotganini, lekin direktorga bu haqida gapirish foydasiz ekanligini, chunki uni faqat sinf reytingi qiziqtirishini do'stiga aytib beradi. Lekin Viktor Pierning gaplarini jiddiy qabul qilmaydi, chunki yosh bolalar o'yin qilishi ham mumkin. Uyda Pierre Apollinning sinfda she'r o'qiyotgan videosini tomosha qiladi. Keyin u hayvonlarning maydalangan videolari bilan almashtiriladi. Shunga qaramay Pierre hamkasblari bilan barga borishga qaror qiladi. Katrin unga shaxsiy hayot yo'qligini aytib shikoyat qiladi. To'satdan Pierre Dmitriyni ko'rib qoladi. U xotirjam piva ichayotgan edi, chunki bu uning amakisini bari. O'qituvchilar odatdagidek bazm qilishadi, lekin Pierre talaba o'z o'qituvchilarini mast holda ko'rmasligi kerak deb o'yladi. Tunda Pierre dissertatsiya uchun o'tiradi. Uning telefoni jiringlaydi va trubkani narigi tomonida yig'lash ovozi va signal tovushlari eshitiladi. Maktabda Pierre o'zini juda asabiy tutadi. Telefon yana jiringlaganida u Dmitriydan shubhalanib, uyali telefonini berishini talab qiladi. Yigit uni telefon yo'qligiga ishontirmoqchi bo'ladi, lekin Pierre uni sumkasini bo'shatadi. Hech narsa topa olmagandan keyin unga kim qo'ng'iroq qilganligini tan olmaguncha hech kim sinfdan chiqmasligini aytadi. Lekin o'quvchilar bu jazoga rozi bo'lmaydi va bir nechtasi sinfni tark etadi. Sinfda faqat 5tasi qoladi, lekin Pierre ularga ham javob berib yuboradi. U o'ziga kelish uchun yana suzishga ketadi. Suvdan chiqishi bilan yomg'ir boshlanadi. Keyingi videoda katta baxtsiz hodisalar tasvir yozilgan edi. Talabalar basseynda suzishadi va quyoshda toblanishadi. Keyin ular Klarani stretch bilan o'rab hovuzga tashlaydilar. Sinfdoshlar uni bir necha soniya suv ostida ushlab turishgach, ularni kuzatayotgan Pierre bunga aralashib, Klarani suvdan olib chiqadi. Keyingi kadrda ekologik ofatlar oqibatlarini aks ettiruvchi dahshatli videolar ko'rsatiladi. Kechasi Pierrega yana qo'ng'iroq keladi. U aqldan ozmasligi uchun tinchlantiradigan dori ichayotganida jumrakdan zanglagan suv chiqadi. Pierrening e'tiborini uydagi begona shovqinlar tortadi va u uyini tekshirayotganida dissertatsiyasi bitta nusxada yozilgan kompyuter yo'qolganligini payqaydi. Talabalar jismoniy tarbiya darsi bilan shug'ullanayotganda Pierre o'z shubhalarini Katringa aytib beradi. Keyin o'qituvchi o'quvchilarni xavfli ekanligiga ishonch hosil qiladi va sobiq o'qituvchining o'z joniga qasd qilishiga ham shular aybdor deb o'ylaydi. Pierre telefoni jiringlashdan to'xtamaydi. Bu safar u tovush qo'shni xonadan kelayotganligini sezib qoladi. Bu uning hamkasbi Fransua bo'lib chiqadi. U Pierrega uni e'tiborini tortmoqchi bo'lganligini aytadi va o'pmoqchi bo'ladi. Lekin Pierre uni itarib yuboradi. O'qituvchi bu maktabda hamma aqldan ozganligini tushunadi. Uning ko'z o'ngida Fransua boshini oynaga ura boshlaydi.
yer nima bo'layotganligini tushunmaydi. Derazadan shogirdlarining asta-sekin uyga yaqinlashayotganligini ko'radi. Xayriyatki bu faqat tush edi. Videoda o'smirlar yangi yo'l qurilayotgan qoya yonida turishadi va odatdagidek buning ortidan tegishli kadrlar qo'yiladi. Bu asta-sekin Pierre'ni aqldan ozdiradi. Uyg'onganida uning ustida tarakanlar sudralib yurgan edi. Bugun talabalar sertifikat olish uchun imtihon topshirishadi va Polina tashqariga chiqishni so'raydi. Pierre tabletka ichish uchun unga ergashadi. Hojatxonada qiz disklarni qutiga qaytarishini so'raydi, chunki bu ular uchun juda muhim edi. Pierre yaqinlashib kelayotgan bitiruv kechasida nima tayyorgarlik ko'rayotganliklarini so'raydi. Lekin o'quvchi kinoyali javob qilgandan keyin Pierre chidolmay unga tarsaki tushiradi. Talabalar ketishidan oldin o'qituvchi qo'ng'iroq qilib, Briz ovqatdan zaharlanganligini, shuning uchun uyda qolishini aytadi. O'smirlar yil bo'yi mashq qilgan qo'shig'ini ijro etishadi. Keyin ularga sertifikatlar topshiriladi. Apollin eng faol bo'lganligi uchun medal bilan taqdirlanadi. Ziyofat vaqtida Pierre talabalarni diqqat bilan kuzatadi. Ulardan 5-tasini 2-qavatda ko'rib qoladi. Ziyofat uzoqqa cho'zilganligi uchun ular uxlamoqchiligini aytishadi. Lekin ularga o'qituvchining o'ylanib qolganligi yoqmaydi. Tunda Pierre shubhali tovushlardan uyg'onib, telefonini fonarini yoqadi va binoni tekshirib tashqariga chiqadi. Birdan eshik tashqarisida yana bir ovoz eshitiladi. Pierre ikki talabani ushlab oladi va ularga yotoqxonaga borishini aytadi. Keyin boshqa o'quvchilarni joyini tekshiradi. Lekin Polin, Klara va yana 3-ta o'quvchi joyida emasdi. Va 5 nafar o'smir avtobusni o'g'irlab ketayotganligini sezib, yana ko'chaga yuguradi. Bolalar esa kelayotgan o'qituvchini ko'rib, gazni bosishadi. O'sha paytda Pierre ular jarlikka ketayotganligini tushunadi. U har qanday holatda ham ularni to'sib o'tishga harakat qiladi. Pierre va Steve yetib olishadi va o'qituvchi avtobusga qarama-qarshi turib oladi. Dmitriy uni urib yubormaslik uchun keskin burilishga majbur bo'ladi. Natijada avtobus ag'darilib, Steve'ning mashinasiga borib uriladi. Pierre o'quvchilarni tekshirish uchun shoshiladi. Yaxshiyamki ular omon qolishgan. Lekin Steve juda jiddiy jarohat olgan edi. Pierre avval aytganidek, talabalar bu kelajagi yo'q dunyodan birgalikda qutulmoqchi bo'lishgan va ushbu kadrlar buni isboti edi. Birmuncha vaqt o'tgach, Pierre o'quvchilarga e'tibor beradi. Ular oddiy o'smirlar kabi harakat qilishadi. Lekin bir payt nimadir ularning e'tiborini tortadi va ular saflanib olishadi. Pierre elektr tomondan tutun chiqayotganligini ko'radi. Keyin portlash sodir bo'ladi. Odamlar vahima ichida tarqala boshlaydilar. Faqat Pierre va uning shogirdlari joyida qolishadi. Ko'cha kimsasiz edi. Atrofda birorta ham jon qolmaydi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, biz sizlar uchun eng so'nggi va premyeralari chiqqan va qiziqarli filmlarni tarjima qilib, qisqa sharhini chiqarishga harakat qilamiz. Siz ham biz uchun shohona laykingizni bosib, bizni yanada energiyamizni 100% bo'lishiga o'z hissangizni qo'shing. Zero har bir layk sevit ko'p o'chaytirgan vaqtda bizga energiya manbai bo'ladi. Eng muhimi esa doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.